Uyga turgan Gentralaringizni 23,5 million bilan kreditga minib ketsangizlar bo'ladi. Assalomu alaykum, Bag'at Avtomotors kanalining obunachilari. Bugun 4 may 2026 yil. Yangi barter olib qolgan 2023 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilini sizlar reklama qilib berjakmiz. Mashinamizni tan narxi kimga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha kuzatishni tavsiya qilamiz. Mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan ekan, aytib o'tganimizdek, salonni olib bir qo'l minilgan ekan. Mashinamizda 4 dona toza yumshoq balon qo'yilgan ekan, metan gazli установка qilingan ekan. Mashinamizni kuzov qismida umuman qirchik, yenchik, aybi defekt yo'q, краска lar ham 100% toza ekan. Oldingi oynalari солнцезащита lar urilgan. Shuni yaxshisidan чехол, linoleum, полик lar ham to'shalgan. Mashinamizni даже magnitofon paketlar ham yechilmagan ekan. Сиденье подогрев, setlardan do'ng bor. Mashinamiz mexanik коробка. Mashinamizni kuzataverasizlar, hech yerida bir qirchiq, yenchiki yo'q. Mashinamizni yurgan kilometri 54 194 kilometr ekan. Mashinamizda shunday yaxshisidan videoregistratorlar ham qo'yilgan ekan. Motor taraflaridan ham umuman kuch tegmagan ekan. Mashinamizni faqatgina shu oldingi bamperida ozgina qirchiq bor, ko'rib turganlaringizdek, boshqa yerida umuman qirchiq, yenchik yerini ko'rmadim. Краска larni o'zimiz ультрафиолетовый фонарик da tekshirib oldik. Sizlar ham o'zingiz istagan ustalaringizdan tekshirib olishingiz mumkin. Mashinamizni tan narxi 118 million deb qo'ydik. Kim shu mashinamiz qiziq bo'lsa, bu narx ertangi обед gacha ta'sir qiladi. Sababi ertangi обед dan keyin уже генеральный qilamiz, boshqa расход larni qilamiz. U narx keyin o'zgarishi mumkin. Kim shu mashinamiz qiziq bo'lsa, Bog'ot tumanidagi Bog'ot Avtomotors salonida. Kim shu mashinalarimiz qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlar bog'lanasizlar. Hammangiz salonimizda kutib qolamiz.